Oltariqda avatar uzumlarimiz pishdi, o'rtoqlar. 26-yil 20-iyul sanasida avatar uzumlarimiz, o'rtoqlar, hosilini buni qaranglar. Bittadan layk bosib qo'ymasalar ham bo'lmaydi, o'rtoqlar. Avatar uzumlarimizga уже rang kirdi, o'rtoqlar. Avatar uzumlarimiz hozirgi holatda данный Oltiariq tumanidamiz, o'rtoqlar. Buni qaranglar. Avatar uzumlarimizni ichida urug'i bo'lmaydigan, buni qaranglar. Muhammad O'z akamizni bog'ida turibmiz. Bog'ni qaranglar, kattaligini, juda ham chiroyli holatda bo'lgan. Buni qaranglar. Kamerachi olib kelavering baqay. Ha, dehqon bola, buni avatar uzumda ko'chatlardan ko'paytirilyaptimi deganlarga, avatar uzumni, o'rtoqlar, подбой ga payvand qilingan avatar uzumni ko'chatlardan ko'paytirilyapti, o'rtoqlar. Oddiy qalamcha usulida ham ko'paytirilyapti. Narx bo'yicha разница qiladi, sifat bo'yicha ko'chatlari ko'chatlardan ko'paytirilyapti. Kamerachi, bu hosilni bitta ko'rsatinglar. Ichida urug'i rostdan bo'lmaydimi deganlar uchun, o'rtoqlar, bunisini qaranglar hozir. Близко ni qaranglar, men o'zim sizlarga ko'rsataman. Barmoqda qilib qarang. Mana. Ichida haqiqatda urug'i umuman bo'lmas ekan, o'rtoqlar. Mazasi сочный deydimi, nima deydi? Zo'r. Ko'chatlarni olmoqchi bo'lsalar, bizdan layk bosib qo'yinglar, o'rtoqlar. Ko'chatlardan telefon nomerlar qo'ygizamiz egalarini. Aloqaga chiqaverasizlar, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar.